Erkak uchun ayolni xiyonatimi? Bu eng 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 og'riqli zarba bo'lsa kerak. Erkakni erkakligini butunlay oyoq osti qilib yuboradigan og'riq shu bo'lsa kerak. Erkaklar ayol xiyonatidan keyin yashamaydi odatda. Chunki erkakni xiyonati bilan ayolni xiyonatini farqi borda. Erkak xiyonat qilib turib ayolini sevishi mumkin. Ya'ni erkak kishi uchun xiyonat bu jinsiy yaqinlik xolos. Ayolni xiyonati bu tanlov. Ayol oldin sevib qoladi, u tanlaydi, keyin xiyonat qiladi. Ya'ni xiyonat qilgan ayol уже bu erkakdan voz kechgan bo'ladi. Erkaklarda farqi ikki xil. Ayol qalbi bilan oldin qalbini berib, keyin yaqinlik qiladi. Erkak ayolini sevib turib ham xiyonat qilishi mumkin. Ikkalasidan ko'ra ayolniki og'riqliroq, chuqurroq bo'ladi.